Assalomu alaykum, qadrli zamondosh teleko'ruvchilari. Bugun zamondosh televideniyasida O'zbekiston inson huquqlari jamiyati prezidenti Abdujalol Boymatov bilan shu O'zbekiston bilan bog'liq masalalarda suhbat qilmoqchimiz. Suhbatimiz mavzusini esa mana shu o'zaro savol javoblarimizdan bilib olarız. Juda ko'pchilik galiga qiziqib, xat yozib, mana fikrlar bildirishdi. Undan ortiq odam chiqib, mana shu o'zbek muxolifati siyosiy kuchga aylanishi uchun nima qilish kerak degan savol atrofida savol-javoblar bo'ldi. Ko'pchilik aytdiki, bir qandaydir tashkilot qilish kerak, mana shu tashkilot atrofida birlashish kerak dedi. Endi Abdujalol, siz bilan o'zaro hali agar ta'bir joiz bo'lsa parda ortidagi bir gaplarda siz ham xuddi shu shunaqangi bir taklif aytdingizki, shu qanday bir tashkilot yo bir uyushma bo'lishi kerak va shu uyushma atrofida o'sha o'zbek muxolifatini hamjihatligini ta'minlash kerak deb aytdingiz. Endi ana shu aytgan gaplaringiz o'sha o'zaro bir-birimiz bilan gaplashgan gap bo'lib qolmasligi uchun boshqalar ham shu biz nimalar haqida suhbatlashamiz asosan bilishlari uchun shu oshkoralik nuqtai nazaridan kelib chiqib ana shu mavzularda ochiqchasiga suhbat qilsangdan keyin bizni o'zbek muxolifatida endi gapni ochiqini aytganda bir yangi tashkilot bo'larmish yoki yangi uyushma bo'larmish desa juda og'riq bilan qabul qilishadida. Nimaga man bilmasdan u tashkilot bo'lib qoldi yo qilishmoqchi mani maslahatimsiz deb ba'zi bir o'sha kishilar g'ash kela boshlaydi. Endi mana siz o'sha taklif qilgan boshqalar ham taklif qildi, sizga ham xuddi shunaqa taklif bo'layaptiki shu o'zbek muxolifati siyosiy kuchga aylanishi uchun hamjihatlik bir aks etgan tashkilot bo'lishi kerak deb aytdingiz. Demak, o'sha tashkilot hozirgi mavjud o'zini muxolifat deb atayotgan tashkilotlardan nimasi bilan farq qiladi? Mana shular sizni tasavvuringizda u qanaqa tashkilot bo'ladi yoki bo'lmasa uyushmami, harakatmi, partiyami, u nima qanaqa bo'ladi? Siz tasavvuringizda ana shular haqida gapirib bersangiz, marhamat. O'sha siz aytgandek 10 kishidan ortiq o'sha siyosatchilar, jurnalistlar, inson huquq himoyachilari zamondoshda chiqib fikrlarini aytishdi. Lekin ularni ichida afsuski Birlik xalq harakati partiyasidan, O'zbekiston xalq harakatidan, Birdamlik xalq harakati, Xalq demokratik partiyasidan hech kim chiqmadi. Haqiqatan demak, o'zbek muxolifatining siyosiy kuchga aylanishidan ular demak tarafdor emas yoki bu narsa hozir agar haqiqatda tarafdor bo'lganda ular fikrlarini aytardi. Endi shu narsadan kelib chiqib hozircha biz endi men o'ylaymanki kelajakda tuzadigan tashkilotimiz shunday bo'lishi kerakki bu tashkilotlar uchun raqobatdosh tashkilot bo'lmaslik kerak. Masalan shu uchta tashkilotni O'zbekiston xalq harakatini, Birlik xalq harakati partiyasini, Birdamlik xalq demokratik partiyasi bular siyosat ya'ni hokimiyat uchun kelishadigan bo'lsa biz tuzadigan tashkilot hokimiyat uchun kurashadigan emas. Biz tuzadigan tashkilotda tuzmoqchi bo'lsak endi buni biz tuzamiz deganidan bo'lmaydi, buni o'zbek xalq hal qiladi ko'pchilik. Shunday bo'lishi kerakki O'zbekistondan mana esa siz ikkita asosiy narsasiga e'tibor berish kerak. SSR davrida ma'rif bilan fanga katta e'tibor berilgan, lekin inson huquqlariga e'tibor berilmagandi. G'arb mamlakatlarida fan ma'rifdan tashqari inson huquqlariga e'tibor berilgan. O'shaning uchun SSR bu narsada yutqizdi. O'shaning uchun O'zbekistonda ham biz shunday tashkilot tuzishimiz kerak, asosiy e'tiborni ma'rifga, fanga va inson huquqlariga e'tibor berish kerak. Afsuski hozir O'zbekistonda inson huquqlari ham, ma'rif, fan ham bu endi 10-mi, 20-o'rinda. Birinchi o'rinda O'zbekiston uchun hozir rahbarlar uchun
o'zimizda korrupsiya paroxonligi, xalq uchun hisoblarda gaz, svet masalasi, istilik masalasi yoki mana shu to'y, ma'rakalar, boshqa shu narsalar. Lekin hech vaqt xalq ma'rif yoki inson huquqlari emas-da. Demak, tashkilot shunaqa narsa bo'lishi kerak. Endi bu tashkilotni boshqaradigan odamlar, men o'zim jo'ydan, inson huquq himoyachilari, jurnalistlar yoki madaniyat xodimlari. Masalan, yozuvchilarmi, shoirlarmi, kompozitorlarmi, ziyolilarmi? Ha, ziyolilar bo'lish kerak. Ya'ni hokimiyat uchun kurashmaydigan. Ya'ni birdamlik uchun, O'zbekiston xalq harakati uchun, Birlik xalq demokratik partiyasi uchun raqobat bo'ladigan emas. Faqat o'sha ma'rif, fanni yaxshilash uchun, inson huquqlari, bu asosan erkinlik uchun kurashadigan mana shu yo'nalishdagi tashkilot bo'lishi kerak, deb o'ylayman. Endi Abdujalil, endi masalan savol shunga qo'yildiki, o'zbek muxolifati siyosiy kuchga aylanishi uchun nima qilish kerak deyilgan. Endi bu tashkilot u hokimiyatga siz tasavvuringizdagi tashkilot. Endi u hokimiyatga intilmasa, boshqa partiya yoki harakat, siyosiy partiya yoki harakatlarga raqobatda bo'lmasa, u o'zbek muxolifatining siyosiy kuchga aylanishi uchun bir nima xizmat qiladigan tashkilot bo'ladimi? Yo'q, endi hozir yondashish boshqacha bo'lib chiqyapti. O'zbekistonda fuqarolik jamiyatini da, masalan, o'sha tashkilotni nomlashimiz uchun O'zbekiston fuqarolik jamiyatini hamkorlik jamg'armasi deb masalan nom berishimiz mumkin. Endi bunda nima bo'ladi? Fuqarolik jamiyati deganda, fuqarolik jamiyatiga inson huquq himoyachilari ham kiradi, jurnalistlar ham kiradi, yozuvchi, shoirlar ham kiradi, muxolif partiya harakatlari ham kiradi. Lekin hokimiyat uchun kurashmaydi. O'sha nuqtai nazardan olganda, endi mana shu yerda yana katta bir narsa kelib chiqyapti. Bu tashkilot nima bilan shug'ullanish kerak degan narsa kelib chiqyapti. Ha, o'sha savolni berdim-da, nima bu muxolifat siyosiy kuchga aylanish uchun yordam beradigan fond bo'ladimi, uyushmami, nima bu? Degan savol shundan kelib chiqdi. Ha, endi qarang, buning uchun mana O'zbekistonda faraz qilaylik, o'zbek xalqini bir tashkilantiradigan bir mingta muammo bor. O'sha mingta muammoni ichidan biz eng kelajakda bir 10 tasini ajratib olishimiz kerak. Ustun, haliga ustun prioritet yo'nalishlarni aniqlab olishimiz kerak. Masalan, mana Jahon banki bor, Birlashgan Millatlar tashkiloti bor. Bular uchun dunyoda birinchi orol muammosi. Orolni qiziqtiradi. Mana o'sha Kofi Annan shu Markaziy Osiyoga vizit qilganda birinchi o'sha orolni borib ko'rgan. Ban Ki-mun, Jahon bankining reislari hammasi borsa birinchi orolni bo'lib keladi. Haqiqatda shunday. Lekin o'zbek xalqi uchun orol masalasi birinchi o'rinda emas. O'zbek hukumati bilan orol masalasi birinchi o'rinda emas. Ular yoki O'zbekiston hukumati bu narsani yashiradi. Orolni mana hozir tasavvur qilib ko'ring, o'sha asosan Rashidiy davrida orol qurilganida ancha Dajil 89-yilda ham orolni kosmosdan kuzatilgan paytda 10% yer ko'rinib qolgandi. Hozir 2008-yildagi orolni kosmosdan kuzatsangiz 90% o'zi yer ko'rinib turibdi. Ya'ni Islom Karim davrida orolni 90% yer ko'ringan holatga kelib qoldi. Lekin Islom Karim aytayapti, orolni qurib bitirib Qirg'iziston, Tojikistonda edi. Lekin orolni Sharof Rashidov bilan Islom Karim davrida qurib bo'lindi-ku. Ya'ni bitta manipulyatsiya ketyapti. Endi Rossiyadagi mehnat muhojirlarini erkin kommersiyasi qiziqtiradi. O'zbekiston qishloqlarida yashaydiganlarni ko'pini gaz, svet, ish masalalari, tirikchilik tashvishlari, maoshlar qiziqtiradi. Masalan, mana Ahtam Shoymardonovni ko'tarib turgan nimasi yashil iqtisodiyot, hali green economy deyiladi dunyo bo'yicha. Ya'ni xo'jalikni shunday yuritish kerakki, bu qishloq xo'jaligida ham, sanoatda ham, umuman hamma sohada ekologiyaga ham ziyon yetmasin. Kelajak avlodlar uchun atrof muhitni saqlab qolish kerak. Bu yo'l qurilishidami, akellardami? Endi chunki akellarda ham hozir baliqlar soni kamayib ketyapti.
qobillarda ham mana suvlar yetishmi qilyapti. Unda o'sha shu qangi narsalar. Masalan men xohlardim o'zim O'zbekistonda ommaviy axborot vositalari erkin bo'lsa, O'zbekistonda o'sha iqtisodiy, siyosiy islohotlarga ochilishga katta yo'l ochilardi. Korrupsiya farohlikka kurashishga ham yo'l ochilardi. Endi bu meni xohishim. Endi ayrim narsalar yo'nalishlar borki, ko'p namoyishlar o'tkazsangiz ham hal qilib bo'lmaydi. Masalan, o'zbek xalqini 100% hozir gaz bilan ta'minlash deb yig'ilmada namoyish qilsangiz ham bu narsani hal qilib bo'lmaydi. Lekin mana siyosiy mahbuslar bor. Siyosiy mahbuslarni ozod qilishni talab qilsangiz, uni ozod qilish qancha emas. O'zbekiston hukumati u 20 dollar ham pul sarflamaydi. Unda qamoqdan chiqarib olsa bo'ldi. Hech qanday murakkabligi yo'q. To'g'rimi? To'g'ri. Masalan, hozir muxolifatda 33 kishi dunyoviy muxolifatdan qamoqda yotibdi. Keyin mana Andijon voqealarida 2005-da qamalganlar bor. Yoki O'sh Jalloboddagi nimalar bo'yicha Azimjon Asqarov. Mana shunaqa narsalar bor. Endi bularni biz ko'pchilik kelishimiz kerak, o'zbek xalqi qaysi yo'nalishda shuni tanlab olsa, o'zbek xalqi ko'pchilik mana shu yo'nalishda harakat qilamiz desak, shunaqa bo'lib chiqadi. Endi buni ko'pchilik bilan muhokama qilib hal qilinadigan narsalar. Men umumiy fikrda o'zimni fikrlarimda aytdim, balki mendan keyin boshqalar boshqacha fikrlar aytar. Hammasini keyin taroziga solib, ko'pchilik qaror qilib ko'ramiz, balki shunaqa tashkilot tuzib qolar shunda. Endi o'sha to'g'ri ishi yaxshi bir fikrni yaxshi bir nimani aytyapsiz, lekin yana o'sha suhbatimizni boshlanishidagi savol o'sha boshqa tashkilotlardan nima bilan farq qiladi-yu, u masalan ishni nimadan boshlaydi? Shunaqangi tashkilot. Endi yana bitta kam farq qiladigani o'sha tuziladigan tashkilotni boshqaradigan odam bir marta 5 yilga saylanadi. Ya'ni biz muxolifatda demokratiyani kiritishimiz kerak. Ya'ni O'zbekistonda har bitta fuqarosi mamlakatda yoki muxolif partiyalarda boshqarish huquqiga ega. O'sharani kiritsak, mana hozir o'zbek muxolifatini qarasangiz, Birlik Haq partiyasida o'siz Abdurahim bo'ladi 20 yildan oshib. Bitim O'zbekiston xalq harakati ilk partiyasi Muhammad Solig'im 20 yildan oshib. Karimov prezident bo'lgan 20 yildan oshib. Urug'i bir shohli. Endi bulardan tashqari O'zbekistonning ichida ham juda ko'p muxolifat viloyatni boshqarayotganlar ham juda ko'p 20 yillardan hali boshqaradi. Ularga ham bu ongi singilgan. Endi men Andijonlar bilan tushunyapman sizning gaplaringizni mazmunida. Shu narsa men shunday tushunyapmanki, balki endi unchalik to'g'ri emas, lekin men shu gaplaringizdan xulosa qilyapmanki, demak bu shunday tashkilot, siz tasavvur qilgan tashkilot shunday tashkilot bo'ladiki, u ana shu muxolifatni siyosiy kuchga aylanishi uchun bir hamjihatlikni va shu matbuot erkin bo'lishi uchun kurashni va o'sha tashkilotda demokratik yo'sinda rahbarlarni saylashda boshqada bir ibrat bo'lib xizmat qiladigan tashkilot bo'ladi demoqchisizda, shunaqami? Endi ozgina o'zgaryapti. Hozir o'zbek muxolifatini siyosiy kuchga aylantirish emas, o'zbek fuqarolik jamiyatini rolini oshirish. Ya'ni hokimiyat uchun kurashmas, demokratik jamiyatga o'tish uchun o'zbek fuqarolik jamiyatini jipslashish, hamkorligini oshirish. Demak, fuqarolar faolligini oshirish. Bu xuddi shunaqa bo'lyapti. Endi yo'q, bundayda qarang, juda qiziq narsa bor. Odatda dunyo bo'yicha jamiyatni 3 ta sektorga bo'ladi. Bittasi davlat tashkilotida ishlaydiganlar, ikkinchisi biznes. Bizning o'zbek xalqi shunga o'rgangan, oilani tebrash uchun, tirikchilik uchun bironta amaldor bo'lish kerak, davlat tashkilotida ishlash kerak yoki biznes bilan shug'ullanish kerak. Endi 3-chi sektor bor. 3-chi sektor bu fuqarolik jamiyati. Bu biznes ham ishlamaydi, davlat masalasi ham. Mana Yevropada, bu Amerika Qo'shma Shtatlarida, lekin 3-chi sektor
Onda oilasini nima bilan tebratadi? Tirikchiligini nima bilan qiladi degan savol tug'iladi. Endi g'arb mamlakatlaridan o'sha 3-chi sektorga fuqarolik jamiyatini mablag' bilan ta'minlaydi. Asosan biznesmenlar va davlat tomonidan. Masalan, Human Rights Watch tashkiloti, Amnesty Internationallar bular davlatdan hech qanday mablag' olmaydi. Lekin nima? O'sha fuqarolar ko'plari, masalan, Amnesty Internationalga a'zo bo'lib kirgan a'zolik badallarini to'laydi. Dunyo bo'yicha bilmadim, million odamlar a'zo bo'lib kirgan bo'lsa, o'shlar pul. Juda ko'p fuqarolar pullar o'tkazadi. Ya'ni bu yerda davlat tomonidan hech qanday pul o'tkazilmaydi. Lekin Freedom House tashkiloti bor. Bu davlat departamenti tomonidan, hukumat tomonidan mablag' bilan ta'minlanadi. Bunaqa tashkilotlar ham bor. Ya'ni shu fuqarolik jamiyatining 3-chi sektoridan ham biznes ham davlat tomonidan qo'llab-quvvatlanadi. Afsuski O'zbekistonda bu narsa yo'q. Endi agar biz mana shu fuqarolik jamiyatining O'zbekiston fuqarolik jamiyatining hamkorlik jamg'armasi degan o'zimizcha bitta tashkilot tuzadigan bo'lsak, shunga odamlar bir yilda bir marta pul qo'shib keladi. Bu O'zbekistondan tashqarida $100 yoki €100. Shuni hisobiga O'zbekiston fuqarolik jamiyatini yurgizish mumkin, moliyaviy tomondan ta'minlanadi. Bunda davlat tomonidan pul o'tkazilmaydi, chet mamlakatlar tomonidan emas, o'zbek fuqarolari O'zbekistondan tashqari yashaydigan Rossiyada, Janubiy Koreyada, Yevropada, Amerikada o'zbek fuqarolari, masalan men o'zim ham o'zbek fuqarosiman. Shu narsa bo'lishi kerak. Bu O'zbekiston konstitutsiyasi bo'yicha, xalqaro paktlar, konvensiyalar bo'yicha ham fuqarolik jamiyati hamma joyda xalqaro miqyosda tan olingan O'zbekiston konstitutsiyasi. O'shalar bo'yicha faoliyat olib boramiz. Lekin asosiy maqsad hokimiyat uchun kurashish bo'lmaydi. Hokimiyat uchun kurashish bu birlik haq. Abdujalil Marat partiyasi. Siz o'sha O'zbekiston xalq partiyasi birdan suhbatimiz davomida aytib o'tdingiz, o'sha ayrim muxolifat o'zini muxolifat partiyasi harakati deb hisoblaydigan tashkilotlar, guruhlarni rahbarlari mana necha yildan beri o'sha almashmasdan o'tirar edi bir joyda deb aytdingiz. Ular keyin yana suhbatni boshlaydingizki, ha to'g'ri, mana shu shunaqangi bir takliflar bo'lgandan keyin muxolifatchilar, inson huquqlari faollari, jurnalistlar, ayrim yoshlar bu borada nima qilish kerak degan savol atrofida fikr mulohazalarini bildirishdi. Lekin o'sha ayrim muxolifatdaman degan bir guruhlar rahbarlari yoki bo'lmasa ularning a'zolari bu borada o'z fikr mulohazalarini bildirishmadi. Balki ularga bunaqangi siyosiy kuchga aylanish kerakmasdir deb aytdingiz. Agar shunaqa bo'ladigan bo'lsa, o'sha siz tasavvuringizdagi siz shu o'ylayotgan bir tashkilot bir amalda shunaqa tashkilot bo'ladigan bo'lsa, balki siz aytayotgan o'sha guruh rahbarlari ayrim 3-4 odamlarni balki unutish kerakdir. Ularni qiziqtirmagandan keyin balki ular haqida haliga gapiravergan bilan nima deydi, devorga gapiraversang gapiraversang yorilib ketadi deydi. Lekin bu inson zoti o'sha ishitib-ishitmaganlikka, ko'rib-ko'rmaganlikka shunaqa olib ketaveradigan bo'lsa balki ularni eslamaslik kerak. Chunki befoydada. Siz aytgan narsa haqiqatdan bunday o'ylab qaraganda chuqur narsa. O'zbek jamiyatini demokratlashtirish uchun buni 3 yo'li bor. Bittasi xuddi Gorbachevdek hukumat tepasiga kelgan odam progressiv bo'lsa demokratlashtirish mumkin. Ikkinchisi muxolifat demokratlashtirish mumkin. Uchinchisi o'zbek jamiyati xohlashi mumkin. Lekin afsuski mana Islom Karimov erkinlik demokratiya degan bilan bu og'izda amalda butunlik teskari. O'zbek muxolifati ham xuddi shunday erkinlik demokratiyani bayroq qo'yadi, lekin mana 20 yillardan oshib tashkilotdan o'rnini boshqaga birovga bermaydi. Bu bitta bularga ham tegishmaydi. O'zbekistonning ichida mana viloyatlarda rahbarlari bor tashkilotlar 20 yildan beri ular ham bermaydi birovga. Endi nimadir bu narsa. Endi o'zbek jamiyati ham erkinlik demokratiya narsa degan narsani tushunmaydi ko'p. Buni tan olish kerak. O'zbek jamiyatida ham mana Hindistonda
aholi qashshoq. 50% savodsiz. Lekin o'shanda ham odamlar navbatga turadi. Kilometrlar navbatga turadi. Haligi saylovlar bo'lsa ham navbatga turadi. Lekin o'zbek jamiyatida umuman navbatga turishligi narsaning o'zi yo'q. O'ylab ko'ring. Yoki Afrikalarda ham xuddi shunaqa. Ya'ni bu yerda o'sha Hindistonda ham, Pokistonda ham, Afrikalarda ham poraxo'rlik, korrupsiyaga qarshi kurashish madaniyati bor. A bizni O'zbekistonda yo'q. To'g'ri, bu narsalarni ochiq tan olish kerak. Endi O'zbekistondagi jamiyatda ahvoli, muxolifatda ahvoli, hukumatda ahvoli hammasini kamchiliklarni tanqid qilishimiz kerak. Bu narsalar tanqidlardan tanqid qilib, o'sha kamchiliklarni o'zgartmasa, o'zbek jamiyati qanday o'zgaradi? Endi o'zbek jamiyati hammasini Karimovga qodir bo'lsa, unda nima, butun O'zbekistonda orolni qurib ketishiga, korrupsiya paroxollikni rivojlanishiga bitta Karimov o'zi aybdormi? Butun o'zbek jamiyati aybdor, to'g'rimi? Hammani hissasi bor bu yerda. Karimov boshchiligida endi o'sha o'zbek hukumati hammasi va baravar aybdor. O'sha jamiyatda kim hokimiyatda bo'lsa, u boshchiligida shu Karim boshchiligidagi hamma odamlar o'zi bilan birga shu bugungi holga mas'uliyati, lekin o'sha Karim bugungi qattiq diktatorga aylanishida albatta muxolifat mas'uliyatni sezmayapti, his qilmayapti, mana shunisi afsonali. Chunki hech bir muxolifat ham, kim O'zbekiston fuqarolari ham, O'zbekiston fuqarolari ham mana shu O'zbekistonda mana 20 yil davomida poraxo'rlik, korrupsiya rivojlandi. Men shunga qarshi nima ish qildim deb savol bersa, 20 yil davomida hech qanaqa ish qilmagan, million o'zbek fuqarolari kurashmagan. Demak, bitta Karimovda emas, kurashmagan odamlarning aybi bu. To'g'rimi? Demak, qadrli zamondosh telekuruvchilari, mana bugun zamondosh televideniyasida O'zbekiston inson huquqlari jamiyati prezidenti Abdujalil Boymatovning O'zbekiston o'zbek jamiyatini o'sha rivoji uchun nimalar qilish kerak, o'sha o'zbek jamiyatida hokimiyatning o'rni qanday bo'lishi kerak va unga muxolifatning o'rni qanday bo'lishi kerak, endi shu bon sifatidami bir o'zbek fuqarosi sifatida bugungi kunda ayni damda mana shu o'zbek jamiyatida qandaydir bir o'zgarishlar qilish uchun nimalar qilish kerak degan savol atrofida shu Abdujalil Boymatovning fikr mulohazalarini eshitdik. Abdujalil, bugungi suhbatingiz uchun rahmat. O'ylaymanki, mana shunday mavzularda yana suhbatlarimizni davom ettiramiz. Balki siz aytayotgan mana shu takliflar boshqa vatandoshlarimiz, yurtdoshlarimiz eshitib ko'rib, balki ularda ham bir fikr mulohazalar uyg'onsa, marhamat, mana shunda erkin mana shu zamondosh televideniyasi yoki radiosi orqali yo internet nashri orqali bildirishlari mumkin. Bugungi ko'rsatuvimizga shu o'rinda yakun yasaymiz. E'tiborlaringiz uchun tashakkur. Rahmat.